Diqqat, diqqat. Do'kon yopiladi. Assalomu alaykum. O'zimni tanishtirishga ruxsat bering. Kamina osori atiqlar do'konining xushyor va zirak poyloqchisi Mushuk ibn Baraq bo'laman. Men mana shu do'kondagi barcha noyob buyumlarni xormay tolma ertagach qo'rqlayman. Kimdan qo'rqlashimni bilmoqchimisiz? Sichqonlardan. Va yaramas kalamushlardan. Bilaman. Ular shu yerda. Voy, nima bu? Bu uvada qayerdan paydo bo'lib qoldi ekan? Buning ustiga ilmi teshik bo'lib ketgan ekan. Kimni uvada deyapsan? Menimi? Hoy, tuyalarga yem bo'lgur po'stak. Sen san'atni qayoqdan ham tushunarding? Men 17-chi asrda tug'ilganman. Men hatto osmonda ucha olaman. Qara! Tushundingmi? Bo'ldi, tushundim. Hech narsani tushunmadi. Bo'ldi, mazogir ekansiz. Kulma, bo'lsang. Men bir paytlar inson hayoti va muhabbatini saqlab qolganman. Yo'g'e, qanaqani bir eshitaylik jo'sha chopchagini. Bu chopchak emas, bu haqiqat. Quloq sol. Bu voqea qadim zamonlarda bo'lib o'tgan. Bir saltanatda yosh shahzoda hukmronlik qilar ekan. Bir kuni u ov qilmoqqa izin qilibdi. Kun bo'yi ahuning ortidan quvdi. Lekin har qancha urinmasin, uni tutolmadi. Nashud avchi ekan. Hoy, gapni bo'lma, buyog'ini eshit. Shahzoda saroyga qaytayotib yo'lda adashib qolibdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men bir musofirman. Menga bir kecha uyingizdan joy bera olmaysizmi, otaxon? Qani marhamat. Mehmon atoyi xudo. Guljamol qizim uyimizga aziz mehmon tashrif buyurdi. Darrov dasturxon yoz. Xo'p bo'ladi otajon. Katta rahmat senga, oxu. Qiziq, u nimaga bunday dedi ekan? Chunki u qizni bir ko'rishdayoq sevib qolgandida. Ey bolakay. Tongda shahzoda saroyga otlanibdi. Mehmondorchilik uchun tashakkur otaxon. Yo'lingiz bexatar bo'lsin. Bilasizmi, uyingizdagi bir gilam yoqib qoldi menga. Shuni menga sotmaysizmi? Bizda mehmonlarga gilam tortiq qilinadi. Guljamol, qizginam, gilamni olib chiq.
kunlar o'tdi. Lekin shahzodaning fikru xayoli faqat guljamolda bo'libdi. Otimni hozirlang. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, tinchlikmi? Bilasizmi, men shu saltanatning shahzodasi bo'laman. Men buni o'shanda yoq sezgandim. Xo'sh, nimaga keldingiz? O'sha kuni qizingiz Guljamolni ko'rdim-u, uni sevib qoldim. Shundan beri oromimni yo'qotganman. Yursam ham, tursam ham xayolimda u. Men Guljamolni qo'lini so'rab keldim. Otaxon, siz rozi bo'lsangiz qizingizga uylanmoqchiman. Kim ham yurt hukmdorining amriga qarshi bora olardi? Biroq avval uning o'zidan so'rab ko'raylik-chi. Qizim, Guljamol, sen nima deysan? Shahzodam, meni kechirsinlar. Men faqatgina hunarmand yigitgagina turmushga chiqaman. Agar u kishining ahdi qat'iy bo'lsa, avval biror bir kasb o'rgansinlar. Nega? Axir men shahzodaman-ku. Boylik, kuch-qudrat insonga vafo qilmasligi mumkin. Lekin hunarli kishi hech qachon va hech qayerda xor bo'lmaydi. Guljamol, men sizni sevaman. Shuning uchun barcha shartingizga roziman. Shu yerda qolib sizdan gilamdozlikni o'rganmoqchiman. G'alat shahzoda ekan. Hamma shahzodalar bekorchi bo'lishlari kerak. Ey, muhabbat hatto shahzodalarni ham odamga aylantirishi mumkin. Xo'sh, bu yog'ini eshit. Ko'p oylar mobaynida shahzoda qul bilan gilamdozlik san'atini o'rganibdi va nihoyat u o'zining birinchi gilamini to'qib tugatibdi. Siz sinovdan o'tdingiz, shahzodam. Endi men bir umr vafodor yoringiz bo'lishga roziman. Shahzoda Guljamolni saroyga olib kelibdi va 40 kechayu 40 kunduz el yurtga to'y berib, unga uylanibdi. Shahzoda murod maqsadiga yetibdi. Shu bilan ertak tugatdi. Yo'q, shoshma, shoshma. Eng qizig'i endi boshlanadi. Iya. Azizam, bu ish malikaga yarashmaydi. Undan ko'ra, umringni vaqti chog'likda o'tkaz. Yo'q, shahzodam. Faqat ahmoqlargina qimmatli vaqtlarini behuda sovuradilar. O'zingiz ham bo'sh paytlaringizda menga yordam bersangiz bo'lardi. Axir siz mohir gilamdozsiz. Shuni aslo unutmang. Gilamdozlik tufayli senga erishdim. Menga shuni o'zi kifoya. Shahzodam, kulfat. Shaharda o'g'rilar paydo bo'lishibdi. Odamlar ulardan jabr chekishyapti. Darhol ularni topib jazolash kerak. Lekin shahzoda o'g'rilarni shaxsan o'zi topishga qaror qilibdi va oddiy dehqon kiyimini kiyib, tunda shahar kezibdi. Senga nima kerak? Qornim och, ovqatlanmoqchiman. Puling bormi? Ha, bor. Ker. Bugun ovimiz baroridan kelganga o'xshaydi. Sizlarga jon kerakmi yoki molmi? Bizga pul kerak. Shuning uchun biz seni qul qilib sotmoqchimiz. Baribir meni 100 tangidan ortiqga sota olmaysiz. Agar hunarimdan foydalansangiz, kattagina boylikka ega bo'lishingiz mumkin. Qo'lingdan nima ish keladi? Men mohir gilamdozman. Sizga ajoyib gilam to'qib beraman.
Agar siz shuni malikaga olib borsangiz, u sizga 1000 tanga beradi. Nima? Meni shu gapga ishonadigan ahmoq deb o'ylayapsanmi? Kim gilam uchun 1000 tanga beradi? Agar gilamim uchun 1000 tanga olsangiz, meni qo'yib yuborasizmi? Bo'pti, kelishdik. Qaroqchilar unga dastgoh bilan ip berishibdi. Shahzoda ishga kirishibdi va ko'p o'tmay u gilamni to'qib bitiribdi. Oh, shahzodam. Taqdir shamoli sizni qayerlarga uchirib ketdi. Gilam sotaman. Gilam, ajoyib gilam. Bahosi 1000 tanga. Soqchilar, uni quvib solmanglar. Hoy gilam furush, men gilamingni sotib olaman. Malikam, ajoyib mol sotib oldingiz. Rahmat. Malikam, bu arzimas gilam uchun juda ko'p pul berib yubordingiz-ku axir. Bu gilamni shahzoda to'qigan. Bu gilam emas, xarita. Uning yordamida biz shahzodani topib, uni qaroqchilar qo'lidan ozod qilamiz. Gapingizga tushundim. Men hoziroq yo'lga tushaman. Gaping rost ekan, glamdoz. Endi esa va'daga vafo qilib, meni ozod qil. Qanaqa va'da? Endi bir umr yer to'lada o'tirib, gilam to'qiysan, menga xizmat qilasan. Rahmat vazirim. Sen esa qolgan umringni zindonda o'tkazasan. Sevgilim, Guljamol, boylik va kuch-qudrat ojiz qolganda Hunar menga yordam berdi. Endi ikkimiz bir-biridan chiroyli gilamlar to'qiymiz va ularda qalbimizdagi eng beg'ubor tuyg'ularni aks ettiramiz. Xullas, ana shunaqa gaplar. Men esa 300 yildan so'ng mana shu eski tuskilar do'koniga tushib qoldim. Endi bo'lsa, qandaydir betamiz surbet mushuk meni teshik uvada deb haqorat qilyapti. Mayli, mayli, xafa bo'lma. Men bor yo'g'i hazillashdim axir. To'g'risini aytsam, sening yirtiq yamoq joylaring o'zingga yarashib turibdi. Gapimga ishonaver. Iha, soat 9 bo'pti-ku. Hozir do'kon ochiladi. Endi dam olsak ham bo'ladi. Kechqurungacha xayr.